Salam aleyküm. Avataki CSS videolarımızda hoş geldiniz. Bu videomuzda HTML'da ve CSS'da uygulayan hemen derslerimizde cemler. Bana bu kurunuştaki saytını uzunuz yazarız. Şunu nol'dan kuduşu kurunuşa kildirgenince yazıp kurslama. Bunlar uzun knopkalar. Yani posta hazırca işlemedi. Şimdi şunu noldan kurslama. Birinci bölü bir papka açama. Papkanın içi de HTML ve CSS faillerini aç bulama. index.html bizdeki document gerek, text document, index.css. İlk defa onu açıp oldum. Şimdi yangi folder açıp bunun içine resimlerini saklayayım. Bu videoda online tayyorlab qo'ygan resmim var. Şunu orqa fonga ishlatiladi. Buni internetdan tortib olganman. Mana bu orqa fonida ishlatiladi. Endi shu papkani Visual Studio'da ochib olaman. Ochganimda mana bu ko'rinishda bo'ladi. Mana bu. Mana shu ko'rinishda turadi. HTML yo'q. Hozir ichida tezgina strukturasını yazıp çıkarma. Tab name'ni, yani şu title'ni as game koyama. Ve style sheet'imizde link kılıp olama. index.css index.css world yazılımını çıkarıp açamadım. Şimdi live server'da açamadım. Yazılımını çıkıp geldi. Şimdi birinci bulup bana bu tur bölçek. Yani knopkalarını uzda şurada durgen. Ben bu kutu yokuşagen bir box'ını çıkarmak için. O için division elementini işletemem. Division. Şimdi id bir ama. Container. Container degani. Şu uz içi de ola degenlerse degani. Container degani. Bunun içine paragrafı yazıp kaldırma. Paragrafın namını iltimos qiyinlik. Please choose difficulty. Yani şu iltimos qiyinligini tanlayın. Yani o'yinning qiyinligini. Iltimos qiyinchilikni tanlang. Yozuvimiz kelib chiqdi. Endi list ochib olamanda to'rtta knopkani to'rtta knopka bari elementini listda ichiga qo'yaman. List an elementi birincisini oson koyamam. Oson normal ortaça normal. Normal sözü normal eken bu kişide. Keyin. Üçüncüsü hard, qiyin. Qiyin. Insane degan sözü o'zi ma'nosi aqldan ozgan degani, juda ham qiyin degani o'zbekchada juda qiyin deb qoldiradi. Şimdi
knopkalarimizni ko'rsak, mana bu ko'rinishda turibdi. Endi CSS da ishlaymiz. Boyagi division, ya'ni men bu katta boxni select qilib olaman. Container. Anga birinchi bo'lib border beraman. Ya'ni chegara ko'rib turishim uchun qanchalik kattaligini. Ne? Kengligini 500 piksel beraman. Balandligini ham 500 piksel berib turaman hozir. Keyin o'zgartirishimiz mumkin. Keyin o'rtaga tushish uchun marginni auto qo'yaman. Mana bu ko'rinishda qoldi. Va unga padding beraman. Ya'ni mana bu paragraf elementlar va knopkalar sal chegaradan qochadi. Padding ya 20 piksel. Ko'rganimizdek sal pastroq tushdi. Undan keyin border radius mana bu 4 burchak emas, sal lo'ndaroq bo'lishini xohlayman. Border radius ga 15 piksel bersam 5 piksel kamroq ekan. 20 piksel beraman. Kengligi juda ham ko'p ketibdi. Shuni 400 beraman. Va balandligini 300 piksel. Endi konteynerdagi paragrafni stilni o'zgartirmoqchiman. Ya'ni men bu iltimos so'zi konteyner font family'ga Arial qo'yaman. Font size'ga razmerini kattaroq qilaman. Large. Paragrafni paragraf blok element bo'lgani uchun chap tarafga bu qoldi. Shuni o'ng tarafga qo'yish uchun bunga kenglik beraman. Kenglikdan keyin marginni auto qo'yaman. Width'ga fit content, ya'ni contentga moslab kenglik qo'yadi. Endi margin marginni auto qo'yaman. O'rtaga tushdi. Font size kelishini piksel bilan bera qo'yaman. Mana endi yaxshiroq chiqdi. Endi konteynerni orqa fonini o'zgartiraman. Background. Va paragrafni yozuvni rangini oq qo'yaman. Color. Endi listni mana bu nuqtalarni yo'qotaman. Yo'qotishim kerak. U uchun container boxidagi o'sha mana bu container divisiondagi listlarni select qilib olaman. Li va list style properties'ni ishlatib non qo'yaman. Non degan payti yo'q degani o'sha style qoladi endi. Endi konteynerdagi knopkalarni select qilib olaman. Knopkalarni o'zgartirish uchun konteynerdagi buttonlarni select qilib oldim. Ularni kengligini keling shuni developer tools bilan ko'raman.
Mana bular nechi piksel kengligini. Hop. Igrovish, ellik, 500 piksel. Knopkalarni kengligi 300 piksel ekan. Mana knopkalar kengligi 300 piksel. Font size 22 piksel. Mana bu yozuvni kattaligi 22 piksel ekan. Balandligi 42 piksel. Islab qolishga harakat qilaman. Yoki shunday ko'rsak ham. Kengligi 300 piksel. Font size 22 piksel. Balandligi 42 piksel. Mana bu endi knopkalarimiz shu ko'rinishga kelib qoldi, mana bu ko'rinishga. Endi bularga margin beraman. Ya'ni bir-biriga yaqin turmasligi uchun marginni 10 piksel berib ko'raman. 10 piksel berganimda mana bu ko'rinishga keldi. Endi bularni yonlarini, mana bu burchaklarini yo'qotaman. Uchinchidan border radius ni ishlatib 10 piksel bersam 10 piksel kamlik qilar ekan. Ana endi ko'rinish o'zgardi. Mana bu ko'rib turganimizdek knopkalarni o'zi default bo'lib, o'zlar chegaralar bo'ladi. Mana bu shu chegarani birinchi bo'lib yo'qotmoqchiman. Border deyman. Border. Unga non qo'ysam, mana endi chegaralar yo'qoldi. U juda ham eski stil, buni o'zi default qilib qoldirsak, mana bu ko'rinishdagi juda ham eski stil hisoblanadi. O'sha uchun borderlarni yo'qotaman. Endi yozuvlarni ham rangi oq ekan. Container button. Knopkalarni ham orqa fonini grey qo'yaman. Ha, ko'rinmay qoldi. Border berib turaman. Ko'rinishligi uchun border cyan rangli border berib turaman mana. Endi yozuvni rangini oq qilmoqchiman. Color white. Yoki FFF. Yozuvlar o'zgardi. Endi mana bu yerda ko'rsak, yaqinlashtirsam, sal soyasi chiqib turibdi. Mana bu yerda. Chegaradan keyin ozroq soyasi chiqib turibdi. Shu soyasini bermoqchiman. Chiroyliroq ko'rinishi uchun. Bu uchun knopkalar atrofida box shadowni ishlataman. Box shadow pozitsiyasini 0 piksel qo'yaman. Tepadan ham, pastdan ham, o'ndan ham, chapdan ham hammasini 0 piksel qo'ygandan keyin endi yoyilib ketishini 3 piksel qo'yib, rangini cyan qo'yaman. Mana endi 3 piksel kamroq ekan, shuni 5 piksel qo'yaman. Mana endi ko'rganimizdek sal soyasi chiqdi. Endi
Browser'ın orqa fonunu boyagi rasmni qo'ymoqchiman. Uchun body'ni select qilib olamiz, butun tanasini va orqa background image deb yozib boyagi rasmni URL'ni adresini qo'yamiz. Images faylda turgan, images degan papkada turganda images. Hozir bir daqiqa. New folder. New folder emas, images bo'lish kerak edi. Endi to'g'ri. Endi images deb yozgan paytim chiqadi mana. Endi chiqdi. Orqa fonimiz tushdi va endi orqa fonini o'rtasini ko'rsatmoqchiman. Uchun background position center qo'yaman. Ko'rganimizda endi o'sha rasmni o'rtasini ko'rsatadi. Grey rangimiz juda ham och ekan. Grey emas, shuni keling sal to'qroq rang qo'yamiz. RGB'dan 82. 82, 82, 82 ekan. Grey nomiga RGB 82 qo'yaman. Ana endi ko'rinishi o'zgardi. Endi bu o'zini knopkalarni ustiga olib borgan paytda kengligi kengayib, orqa foni sayinga o'zgaradi va rangi o'sha RGB 82 rangiga o'zgarar ekan. Endi shuni hover pseudo kodi bilan yozib olaman. Uchun mana bu konteynerdagi buttonni select qilib control copy bosib select qilib colon qo'yib hover qo'yaman. O'sha mishkani olib borgan paytimiz shu joyda ishlab ketadi. Width o'zini width 300 piksel ekan. Men shuni ustiga olib borgan paytda 340 piksel bo'lishini xohlayman. Va orqa fon background orqa fonimiz sayanga o'zgarishini xohlayman. Sayan yozuvimizning rangi oqqa o'zgarishini xohlayman. Mana endi olib borgan paytimiz kengligi o'ng tarafga bo'lib qoldi. Buning sababi bu knopkalar sig'may qolgan sababi men bu o'ng tarafga borib qolgan sababi bunga men bu divisionimizga sig'may qolgan. Divisionni kengligini sal kattaroq qilish kerak. Kengroq qilamiz. 400 piksel emas, shuni keling 450 piksel qilib turaman. Va posit text align konteynerda text align deb yozaman. Va uni center qo'yaman. Endi mana bu knopkalar o'rtaga tushadi. Xuddi biz xohlagandek. Sizga bilsangiz, mana bu chap tarafida listlarning o'zini margini bo'ladi. O'sha margin qolib ketgan ekan. Bu listlarni left marginini margin left deb yozamanda o'shani 0 qilib qo'yaman. Hozir nimaga o'zgarmadi? Margin emas, padding ekan. Paddingni o'zgartirishimiz kerak. ULni paddingini ya'ni buni emas. Konteynerdagi konteynerdagi URL'ni padding'ini 0 qo'yishimiz kerak. Konteyner. Ana endi o'rtaga tushdi mana bu.
boya sal un tarafga borib qo'yganda, endi kengligini sal kamaytirsak ham bo'ladi. Container. Şunu kimliğini yani kubrak falan, ben kubrak bunun için. Bana indi kurganımızda, üstüge avorgan paytım, renglere uzgar oldu. İndi, şunu bir tanege tez ama sadece kere uzgar şok olayım. Ama üçün transition'ı işletemem. Transition'ı bir 200 milisekund koyamam. Ben indi kurganımızda, sekere uzgar oldu. İndi üstüge basılgan payta, üstüge oborilgan payta, mana bunda o'zgardi. İndi üstüge basılgan payta, sal rangi xiraroq bo'lishini xohlayman. U uchun hover emas, active pseudocolon, pseudoclassini ishlataman. Active. Üstüge basılgan payta, orqa fonini back orqa fonini sayan emas shu xiraroq sayan ya'ni mana bu rangga qo'ymoqchiman. Endi ustiga bosilgan paytda sal xiralashadi. Sezganmisizlar? Mana ustiga bosilgan paytda endi xiralashadi. Shu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam shulardan iborat edi. Kelasi videoda endi knopkalarni qabuldik. Kelasi videoda o'sha o'yinni ichidagi o'zining dizaynini, o'yinni dizaynini ishlaymiz. Rahmat.